Ushbu videorolikimizni oxirigacha tomosha qiling. Mana bu kvartirani remontini ko'rib, remontiga oshiq bo'lib qolasizlar. Chilonzor 12-kvartal 3-dom Farxatskiy bozori shundoq ro'parasida. 4 etajli binoyimizning 3-etajdan 65 metr kvadratli 3 xona, 4 xona qilingan Euro lyuks xonadonimizning syomkasiga kelganmiz. Kirish eshigidan boshlab kvartirani ko'rsatib o'tamiz. Bu yog'imizni podyezdimizdan kiraverish главный eshigimiz. Besключовой, karta, kod, Face ID orqali ochilib yopiladigan eshiklarimiz qilib qo'yilgan. Kirib kelaverish o'zi kvartirani qanaqaligini aytayapti. Xo'p, prixojniy mebellarimiz podsvetkalari bilan polniga ketgan. Bu yog'imizda esa qo'l yuvish uchun mana bunaqa kiravurishga ham rakvinalar hamda mana bunaqa chiroyli ko'zgularimiz qilib qo'yilgan. Alohida sanuzellarimiz. Xo'p, o'ziga komfort sotib oladigan obunachilarimiz uchun mana shu kvartiramizni ma'qul deb o'ylayman. Birinchi mehmonxonadan boshlab kvartirani ko'rsatib o'tamiz. Bu yog'imizni kvartiramizning mehmonxona qismi. Kimlargadir bunaqa remont, bunaqa ko'p narsalar yoqmasligi mumkin. Kimlargadir ma'qul kelishi mumkin. Kvartiramiz muzey bo'lib yotibdi. Bemalol mana shu muzeyda mazza qilib yashashingiz mumkin. Lekin yashash uchun qanaqa sharoit qilinish kerak bo'lsa, mana shu kvartiramizga qilib qo'yilgan. Xo'p, mehmonxonada kattagina divanli zonamiz, jurnalli stollarimiz, bu yog'imiz kino teatri bo'lib yotibdi. Mana bu televizorni kattaligiga bitta ahamiyat beringlar. Bemalol shu yerda futbol tomosha qilsanglar bo'ladi. Dekorni, devor, shunaqa kartinkalarimizni to'ldirib osib tashalgan. Mana bunaqa chiroyli soatlarimiz hamda bu yoqqa havo tozalagichlarimiz ham qilib qo'yilgan. Konditsioner, oilaviy ovqatlanish uchun stol, stul va eng zo'r posuda naborlar qilib qo'yilgan. Mana bu mehmonxonamiz. Xo'p, lyustrani ham bitta yoqib, polniy освещенияda ko'rsatib o'taylikchi. Xo'p, lyustradan kelgan mana bu yorug'likka bitta ahamiyat beringlar. Bu kvartirani ta'riflab berishga til ojiz. Juda ham zo'r eshiklarimiz qilingan. Xo'p, oldingi oshxonasi hozir detskiy spalni qilib qo'yilgan. Ikkita polkali spalnimiz turibdi. Chiroyli mana bunaqa dizaynlar bilan birgalikda. Bu yog'imizda pardalar, o'zini shkafi hamda dars tayyorlash uchun partalari qilib qo'yilgan mana bu xonadonimizni. Xo'p, xonadonda 1,5 ga 3 balkonga oshxonamizni ixchamgina qilib chiqazilgan. Ayollarimiz sevadigan xona oshxona. Tori kichkina bo'lishiga qaramasdan hamma mebel texnikalar ixchamgina qilib joylashtirib qo'yilgan. Tashqariga qaragan oynasi, bu yog'ida xolodilnik, mikrovolnovka, pechka, hamma narsalar qilib qo'yilgan. Kirish mashinasi, qanaqa sharoit kerak bo'lsa hammasi bor. Mehmonxonaga oshxonani hidi o'tmaslik uchun eshiklari ham qilib qo'yilgan. Mana bu remont sizlarga yoqayotgan bo'lsa, kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib qoling. Endi kinaym bilan dam olib yotadigan xonangizni ko'rsatib o'taman. Bu yog'imiz kattalar yotoqxonasi. Kattalar yotoqxonasining chiroyiga bitta ahamiyat beringlar. Duh, spalni, juda ham chiroyli dizayn bilan. Bu yog'imizda kattagina garderobni shkaflarimiz qilib qo'yilgan. Mana bunaqa chiroyli освещениялар bilan birgalikda. Chiroyli pardalar, bu yog'imizda trimolarimiz. Xo'p, spalnining o'zining ham TV zonasi bor. Bu yerda ham smart televizorlarimiz ilib qo'yilgan. Mana shunaqa shinam xonadonimiz xudo xohlasa juda ham zo'r narxlarda sotuvimizda turibdi. Men bu xonadonni xarid qilib olib o'zingiz mazza qilib yashashingiz, endi investitsiyaga qilib qo'yaman desangiz, u ham zo'r variant. Даже plisoslargacha qilib qo'yilgan. Arendaga berib qo'ysangiz ham bo'radi. Normalniy odamlar normalniy pul berib mana bu kvartirada arendada turadi. Xo'p, yana bitta spalni xonamiz. Katta oila bo'lsangiz ham bemalol mana shu kvartirani olib yashashingiz mumkin. Xo'p, mana bu 3-xonamizda ham televizorni zonamiz, trimolarimiz, pardalarimiz, mana bunaqa chiroyli spalni qismimizga qilib qo'yilgan. Shkaflariga mana bu potolokgacha ketgan spalniga bitta ahamiyat beringlar. Mana bu chiroyi telefondan hech qachon ola olmaysiz. Kelish kerak, mana bu kvartirani ko'rish kerak. Chiroyini o'z ko'zingiz bilan ko'rsangiz, lol qolishingiz aniq. Oxirgi xonani ko'rib o'tdik. Endi sizlar bilan birgalikda kvartiramizning sanuzel qismini ko'rib o'tamiz. Sanuzelimizga bitta ahamiyat beringlar. Stena polniy kafel, eng qimmatbaho kafellardan chiqqan. Xo'p, bu yoqda vanna qismi, eng zo'r smesitellar turibdi. Mana bunga necha? Bu nima deyishga ham lolmi? Rakvinasi. Xo'p, bu yoqda sushilkasi turibdi.
tashi fenigacha. Colgate, tish pasta, kirili hamma narsa, sochuvlar yangi. Voy. Gap bo'lishi mumkin emas mana bu kvartiraga. Prosta olish kerak, mazza qilib yashash kerak. Bu yog'imiz hojatxona qismi. Xo'p, hurmatli yurtdoshlarimiz, mana shu chiroyli fayzli xonadonimizni aytib o'tganimizdek Chilonzor 12-kvartal, Farxatskiy bozori ro'parasi, katta yo'ldan 2-liniya, juda ham zo'r joyda joylashgan. 65 metr kvadrat full komplekt hamma narsasi bilan birgalikda sotiladi. Xo'p, mana bu kvartirani narxini siz qancha deb o'ylaysiz? O'ylashingiz mumkin, 100 ming, 150 ming dollarlik kvartiradir bu. Yo'q. Mana shu kvartirani siz 96 ming dollarga baraka qilib, xarid qilib olishingiz mumkin. Kvartira narxiga arziydimi? Qarang, remontiga umuman pul ayalmagan. Noldan remont qilingan mana bunaqa chiroyli ahvolga olib keltirib qo'yilgan mana shu xonadonimizni. Agarda siz narxiga arziydi deb o'ylasangiz, bemalol telefon qilib baraka qilishingiz mumkin.